Hammaga salom, do'stlar. Bugun biza, xullas, oddiygina o'yin. Man bularda har xil narsalar ham olib bo'lganman. Oldin ko'rgansizlar, qanaqa zo'r truklar ham qilganman. Hozir oddiy, hech qanaqa truk qilmasdan o'ynaymiz. Birinchi bo'lib hamma mani o'ldiraveradi, o'ldiraveradi. Keyin man birinchi o'ringa chiqib ketaman. Endi hop, odam ko'rsa o'ldirish kerak. Faqat anavi ikkinchi o'rinda ko'p emas, mana shu mani oldin o'ynagan, ko'p o'ldirgan mana shu nikli odam. Hozir man undan oshib ketaman, ko'ramiz. Voy, poylamadimi? Hoy, pichog'ini qarang, zo'r ekan. Donatliymi? Hozir o'yinga yana 4 minut qoldi tugashiga. Mana avtomatlarim ham bor. U ana bittada, ikkita. Hozir uchinchisi ham bo'ladi. Ay, yo'q, orqamda odam bor demoqchi edim ana. Keyin qani ana biza birinchi rangga chiqsam, подписаться bilan layk bosasiz. Колокольчик ham bosib qo'yinglar. O'sha qaraman, hozir почти eng oxirgi o'rindaman. Уже beshta. Ani beshta man bitta oltita bo'lsam, mandan orqaga qoladi, keyin yana bitta yettita. Eng birinchisida sakkizta, yo'q, уже to'qqizta. Man o'shani o'rnida manda oltita. Yana bitta o'ldirish kerak. Qaranglar. Hozir biza bitta taktika qilamiz. Bitta joyda o'tirib anaqa qilsa ham bo'lmaydi. Ha. Jim tursa, hamma orqadan o'tib ketadi. O'shaning uchun mayli, yurib, yurib o'ynaymiz. Уже mana qaranglar. Почти birinchi rangga chiqqanman, sakkizta o'ldirganman. Hozir to'qqizinchisi bo'ladi. Voy. 10 ta o'ldirdim. 11 ta. Hozir birinchi rangga chiqaman. Sizlar esinglardan chiqib qolmadimi? Подписаться, layk, колокольчик ham bosib qo'yasizlar. Birinchi o'ringa chiqsam. Hozir, voy, voy, pichoqlayapti yana. Endi biza o'ldik. O, 12 ta, unda 14 ta, yana ozginchadan keyin birinchi rangga chiqamiz. Yo'q. Давай, qani, bekinib. 14 ta, уже 16 ta o'ldiribdi-yu man. 14 ta, yana 15 ta o'ldirsam bo'ldi, birinchi rangga chiqaman dedim. Birinchi rangga ham chiqish qiyin ekan. Oh, uniyam o'ldirdim. Pichog'ida kelyotgandi. Yana ikkita o'ldirsam birinchi rangga chiqaman, u ham ko'payib ketmasa. Давай, давай. Man birinchi o'rinman. Yes, ikkita yulduzcha. Agar o'lsam, mana shu hamma yulduzchamni yo'qotaman. Ha, mayli. Зато layk, подписка, колокольчик ham bosib qo'yinglar. Endi man birinchi o'rindaman. Hozir hech kim chiqib ketmasa bo'ldi. Man ko'p odam o'ldirishim kerak. 30 tagacha borsa zo'r bo'lardi. Taymer ham ozgincha qoldi. 1 minut почти. Voy. O'ldirib qo'yaverarkan. Voy, shuncha odam chiqib ketdi, chiqib ketmadi desam, chiqib ketibdi-de. Mayli. Baribir ham 30 ta yig'a olaman. 29 ta ham bo'lsa, нормальный bo'ladi. Man o'zi ko'pincha 30 ta, shu 40 talab o'ldiraman. Sizlar qancha, mana shu o'yinda qancha odam o'ldirgansizlar 5 minutda? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Biza endi yana 30 ta o'ldirolmaymiz. Taymer вообще kam. Yo'q, manimcha bo'ladi 30 ta o'ldirsa yoki 29 ta вообще. Ko'pincha odamlar chiqib ketgan. Mana, почти 30 taga yetdik. Mana qaranglar, 36 ta уже почти. Давай. 27 ta. Taymerni qarang, вообще sekund qoldi. 20 sekund qoladi hozir уже. 20 sekund. Man 20 sekund to'g'ri ko'rishim kerak. Давай, yes. Да, 29ta, 30-, 30-. Давай, давай. Yana ozgincha. Voy. Manimcha, ulgurmayman, tezroq odam topish kerak. Mayli. Ha, voy. Hozir hamma narsalarni olamiz. Bitta ochamiz. Sizlarga ochib oldik. Qani, zo'ri. Mana shuni kiyib olish kerak ekan. Yana nimaqasini ochsa bo'ladi? Zo'r, shunday. Ana, ochib ko'ramiz. Bir, ikki, uch. Шоколадный конфет или shtagli. Sizlarga mana shulardan qaysi biri yoqadi, kommentariyga uni ham yozib ketinglar. O'shani man kiyaman.